Yur, o'rtoq, tezroq, onam kutib qoldi. Bir piyola choy ichib chiqamiz. Ona! Ha! Abbos bilan keldim, ona. Va shu o'rtog'ing juda tarbiyali. Assalomu alaykum, onajonim, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Voy, onalar, siz meni tug'magan bo'lsangiz ham tuqqan onamdakasiz. Har doim onani shunaqa qo'lidan o'pish kerak. Sigaret hidi kelyaptimi? Mendan kelyaptimi? Yo, bolajonim, siz tarbiyalisiz juda. Buni man tuqqosqondan kelayotgandir-da. Yuring, bir piyola choy beray sizga, bolajonim, yuring. Bo'pti, karta o'ynaymiz, sus. Dasturxonda katta o'ynab bo'lmaydi. Ha, bu narsa kayf qilish kerak, mana sus, давай. Bolam, Jaloliddin Masharipov aytyaptiki, san iflosda hali shunaqa hunaring bormi? O'rtog'ingga o'xshab kitob o'qib o'tirsang bo'lmaydimi? O'rni olsang bo'lmaydimi? Jaloliddin Masharipov yozyapti, ona. Karta o'ynamang, faqat onani rozi qiling. O'sha Jaloliddin Masharipovda seni ham onangni oldiga borishimiz bor degan jang yo'qmi? Duo qiling, izzat nafsimiz. Duoni o'tirib qiladi, do'stim. Qani, ilohi omin. Omadinglarni bersin, bolam. Ona! Ha, bolam? Krishtianu Ronaldoning onasiga aytgan bir gaplari bor. U aytganki, Ko'chada sandiroqlarmasdan yuravermagin. Xo'p, ona. Ona, men Va man sizga ishonaman, Abbosxon. Shu o'rtog'ing bo'lmaganda man seni ko'chaga chiqarmasdim, tushundingmi? Hammada bormikan shunaqa o'rtoq, ey? Bir klublarga borib bir kayf qilib kelmaymizmi? Qanaqa qilib ulguryapsan, Abbos?